Assalomu alaykum kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga turk pilavi tayyorlashni ko'rsatib beraman. Ya'ni turkcha osh tayyorlashni ko'rsatib beraman. Tovaga yarim stakancha zaytun yog'i solamiz. Va 2 osh qoshiqda arpa shehriya deydi. O'zimizda kichik mayda ingichka makaron yoki bo'lmasa ingichka qisqa-qisqa kesilgan makaron solsangiz ham bo'ladi. Va mana arpa shehriyani qizg'ish tusga kirgunicha qovurib olamiz. Qizg'ish tusga kirib boshlagandan keyin 2 stakan guruchni, ya'ni yuvilgan guruchni yoki issiq suvda ivitilgan guruchni sosak bo'ladi. Mana arpa shehriyalarimiz qizardi va 2 stakan yuvilgan guruchni soldim va qovurishda davom etyapman. Suvi tortilgunicha qovuraman. Va mana suvi tortildi. Suvi tortilgach 3 stakan suv solaman. Ya'ni 1 stakan guruch solsangiz, 1,5 stakan suv solishingiz kerak bo'ladi. Men 2 stakan guruch soldim, shuning uchun 3 stakan suv soldim, qaynoq suv va yaxshilab aralashtiramiz. Undan keyin esa bir qaynab chiqishini kutamiz. Qaynab chiqib suv tortilgach esa bir osh choy qoshig'ida kechirasizlar, tuz solamiz va yana yaxshilab aralashtiramiz. Mana ko'rib turganingizdek suv tortilyapti. Va suv yaxshi tortilib chiqquniga qadar past olovda dimlab qo'yamiz. Mana suv tortildi. Dimladik va endi 25-30 gram sariyog' qo'yamiz. Men 50 gram sariyog' qo'ydim. Ya'ni 2 osh qoshiqcha sariyog'ni qo'yib, yana qopqog'ini yopamiz. O'sha dimlanish davomida sariyog'imiz erib ketadi va juda ham ajoyib maza beradi. Mana ko'rib turganingizdek, ustiga qog'oz salfetka bilan dimlab qo'yaman. Chunki suvlari yana guruch ustiga tushib, guruchimiz yumshab ketmasligi uchun. Va pishgach idishga solib shakl berish maqsadida mamdaqa yuvarloq idish yoki piyolalarga solib chiqamiz va ustini yaxshilab bosamiz. Undan keyin esa dasturxonga tortiq etish uchun tarelkada to'ntarib olamiz. Mana palovimiz tayyor bo'ldi va dasturxonga shu shaklda ustiga ko'kat qo'yib bezatib dasturxonga tortiq etdik azizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Yoqimli ishtaha.